O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining asosiy vazifasidan biri fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini huquqiy himoya qilish hisoblanadi. Buxoro viloyat adliya boshqarmasi tomonidan o'z vazifalarini bajarishi davomida fuqarolar va tadbirkorlarning qonuniy manfaatlari himoya qilinib kelinmoqda. Mehnat qonunchiligiga ko'ra, axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishida faoliyat ko'rsatayotgan xodimlarning oylik maoshiga ustama haq to'lash belgilangan. Kogon shahar maktabgacha va maktab ta'limi bo'limida mazkur yo'nalish uslubchisi bo'lib ishlab kelayotgan Shahriyor Qayumovga esa ustama pullari to'lanmay kelingan. Fuqaro murojaati asosida o'rganish olib borgan viloyat adliya boshqarmasi sudga da'vo arizasi kiritdi. Prezidentimiz farmoyishiga muvofiq AKT xodimlariga 100% ustama to'lanishi kerak edi. Shunga muvofiq to'lanmaganligi sababli Buxoro viloyati adliya boshqarmasiga murojaat qildim va mening manfaatimga sudga da'vo ariza kiritib 33,800,000 so'm undirishda amaliy yordam ko'rsatdi. Vobkent tumani tibbiyot birlashmasida hisobchi lavozimida uzoq yillar ishlagan fuqaro ham unga tegishli tartibda ustama pullari to'lanmayotgani haqida adliya boshqarmasiga murojaat qilgan. 36 yildan beri tibbiyot birlashmasida hisobchi bo'lib ishlayman. Meni bir prezidentimiz qarorlariga muvofiq 1 yillik qolgan buxgalterlarga to'lanadigan ustamani 1 yil davomida qolgan edi. Buni Buxoro viloyat adliya boshqarmasiga murojaat qilgan edim, bular undirib berishdi. Murojaatni o'rganish davomida boshqarma xodimlari fuqaro ko'p yillik mehnat stajiga ega bo'lgani sabab unga qo'shimcha miqdorda pul to'lanishi zarurligini aniqlab, undirish choralarini ko'rishdi. Natijada Buxoro viloyat adliya boshqarmasi tomonidan tuman tibbiyot birlashmasiga to'lanishi lozim bo'lgan ustamalarning to'lanishini ta'minlash maqsadida taqdimnoma kiritildi hamda qo'shimcha ustamalarning to'lanishi to'liq ta'minlandi. Adliya organlari tomonidan fuqarolarning buzilgan huquq va manfaatlarini tiklash borasida bu kabi amaliy ishlar muntazam olib boriladi.